Aziz dostlar, Namangan Chus maşına bazardan Captiva kadar yağmur işlerimiz için körüləçi Captiva avtomobili. Aziz dostlar, körüləçi Gentra kadar yağmur işlerimiz için 3-3 payısı avtomatı. Gentra kadar yağmur işlerimiz için körüləçi Namangan Chus maşına bazardan Gentra avtomobilimiz rengi oppoq. Hami otana. Bunu siz variantı veremen deyapsa, noldan. Aziz dostlar, körüləçi yangi oskirib keldi 2020 davrida Cobalt'imiz 10.5 ming yuribdi. Aziz do'stlar, ko'ringlarchi, 2018'da ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz 144 ming yuribdi. Rangi oppoq, zavadsi qo'y. Do'stlar, Cobalt qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, Namangan Chus mashina bozoridan Cobalt'imiz maloshiy svet 150. Aziz do'stlar, yana Lacetti'lar qatorida yana bitta Lacetti avtomobilimiz 2010 yil, politsiyasi 2 mingga 1. Aziz do'stlar, ko'ringlarchi, rangi qora Lacetti'dan 3-chi politsiyasidan qidirgan obunachilarimiz uchun 2009 yil. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, 2011 yilda ishlab chiqarilgan G-Swift Lacetti. Politsiyasi 2 aka. 2. Xo'p, Lacetti qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz rangi oppoq. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat uz admini kirib kelgan Ramazon oylari bilan hammalaringni tabriklayman. Hammamizga sabr toqat, kuch quvvat bersin. Do'stlar, kanalga yangi bo'lsa obuna bo'lib like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'ying. Bugün Namangan Chus mashina bozorida havoyimiz aynan roza tutganimizga Islomjon bilan xudo xolasa. Albatta hammamiz musulmonlarda roza oyi bilan tabriklayman. Orqada tezligus, UzDrive bilan billamiz. Hammalaringni shu guruhimiz, jamoamiz nomidan Ramazon oyi bilan tabriklayman. Inshaalloh. To'g'ri, ko'p gapirmadik do'stlar, sababi imkon boricha qisqa londa harakat qilganmiz do'stlar. Baholasi qani videolarimiz boshladik. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni Timin maslasi, Chorni Timin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda. Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Aziz do'stlar, ko'ringlarchi, Gentra qidirgan obunachilarimiz 3-3 foiz avtomatidan 2014 yilda ishlab chiqarilgan ekan, rangi oppoq. 140 ming yurdi dedingiz-a? Kraskasi? Bitta kirilda baholasi. Ichiga o'tmagan ham. Toza. Xo'p. 15 li zavodskoy balonga yumshoq yangi balon qo'yishibdi. Bitta detalli kraskasi bor ekan. 2014. Shunga o'lgan. Xo'p, obshkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz spokopralini. Aluminium kovrik zildi chiqoli yo'q barimiz. Avtomat korobka. Xo'p, avtosistemamiz 15 larigidan. Universal rul qo'yilgan ekan. Captiva Malibu'diki. Taniganlar bo'lsa kommentariyaga yozing. Xo'p, samochodlarimiz, farovlarimiz joyida. Xo'p, o'ptraf fara qo'yilgan ekan, sensorlarchilari. Zadnik kamerasi yo'q ekan. 100 ta temir metani zapaskasi o'rnida. Shunga bo'lgan. Xo'p, shukalarimiz yaxshi, panellarimiz. Motor xadoyi qanaqa to? Zakon. Qanaqa bexijolat. 1.5 motorimiz, gidravlik ABS, Atlant akkumulyatorimiz, kondisioner, 3-3 paketli yaxshi doktor qo'yilgan. Davrasi chiqadi. Davrasi. Faqat avtomobilni o'tkazib olish sharti bilan. Puli qancha buni, aka? 9000. 9000 kami bor. Yo'lda xabar berasiz. Sakkiz yarim bilan 8 dorasiga kelishasiz. 9 bilan 8 yarim dorasida. Telefon raqamingiz 99 lar. Aha. 696 696 0076. 0076. Bozoringiz bersin, xo'p, katta rahmat. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, 2011 yilda ishlab chiqarilgan G-Swift Lacetti. Politsiyasi 2 aka. 2. Xo'p. 15 li yaxshi balonimiz zavodga sarga qo'yilgan. Qancha yurdi? Qancha yurdi? 164. 164 ning kraskasi? Bitta qanot. Bosh qanotda bor. O'z mingansa, tog'a? Dehqonchilik. Xo'p, pultimiz bor. Shunga o'lgan.
Xo'p, apshkalarimiz, yaxshi podemlarimiz, baqo praliniya. Yevimi yo'q, xo'bri tashalgan. Sizga chiroyli chiqol taqilgan, barimiz mexanika va sistema. Xo'p, video registratori bor ekan, ajoyib narsalar bor ekan. Yaqut, bagaj. Tomiga davers qilib berasizmi? Daversni qilib berasizmi? Sabachoylarimiz yaxshi, paroglarimiz joyida. Zapaska stopimiz, sensori datchik va zanyet kamerasi bor. Yuzlari temir metalimiz, zapaska o'rnida. Bu polni shumkada to'rali eshik. Xolosmi? Qanotgacha bo'lgan. Qanot bagaj. Do'stlar. Orqa shkalarimiz yaxshi, podyumlarimiz. Mana salon holatidan holda turibdi. Davers berilar ekan. Motor xadovi behijolat. 1.5 motorimiz gidravlik ABS, yaxshi akkumulyatorimiz, kondisioner, yaxshi reduktor qo'yilgan. Pulini eslaymi? Ammo 7.5 not berasiz. Bitta mashina shu qanotdan xolasa kirasiz. Qolgan joyi tiniq. Davers chiqadi. Bu Namangan qatir mashinasi? Farg'ona. Farg'onanikimi? Ha, bularan. Xo'p. Bankni ish bitadimi, tog'a? Bank qilsak? Bankdan pul bersa yetmagan joyiga? Bo'laveradi. Bizga endi zarur kerak-da. Telefon raqamingiz? 110 53 33 91. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Aziz do'stlar, Namangan Chus mashina bozoridan Captiva qidirgan obunachilarimizni ko'ringlarchi, Captiva avtomobilimiz rangi oppoq, 2012-yil. Xo'p. 15li baloni. Bu yurgani qancha edi? 178 000. Raskasi? Raskasi toza. 1-da 3 mi? 2-3 idi, uzr. 1-da 3 ta xaparo 2008 bo'ladi-lar, to'g'rimi? Ashkalarimiz, yaxshi podyumlarimiz, do'stlar. Yo'lmi yo'q, kovri tashlangan. Sizning koja barimiz, avtomat korobka. AUX sistema, radnoy disko xidmatidan, cruise control, climate control. Xo'p. İkkita gaz baloni bormi? 65-lik gaz bor. 265-lik metani bor ekan, do'stlar. Bunga qadar davers chiqadimi? Nimasi? Davers. Ha. Xo'p, stoplar o'zgartirilgan ekan, aka zavaskoda. O'zgartirilgan. Xo'p, sensorlarda chiqarimiz bor, zanyet kamera yo'q. Zapaskasi bor. Turibdi o'rnida. Xo'p. Xo'p. 265 000 bang uni bor ekan. Nechta to'layapti, aka? 13.5. 13.5 ming desizmi? Ha, balon to'lishimi? 75 ming to'ladi. Ko'ringlarchi, do'stlar. Yo'q. Ya, mana do'stlar yuklari bilan. Nega turib gapiring o'sha gapingizni? Nima deyapsiz? O'zlaringni mana tabriklayman, kirib kelgan. Ayollar muborakbo'lsin, do'stlar. Boshlaymiz. Ana do'stlar. Ketaylik. Motor xadovi behijolatmi aka? Motor. Ana. Xo'p, 3-2 motorli abimiz, do'stlar. Gidravlik ABS, kondisioner. 3-lik. 3-likmi aka? 3-lik. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, aka buni puli nech pul? 13.5. 13.5. Kami bor. Bankda ish bitadi. Bankda? Ha. Xudo xolasi. Yetkazib beraverasiz. Variantga? Variantga endi rasa bo'lsa 1 oy. Rasa bo'lsa 1 oy. 10-11 puli borga 1 oy qo'yib berasiz. Telefon raqamingiz? 99-lik. 99-lik 99 99 98 69. Aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aziz do'stlar, ko'ringlarchi, rangi qora Lacetti'dan 3-chi pozitsiyasidan qidirgan obunachilarimiz uchun 2009-yil 3-chi pozitsiya. Balonlar holati o'rtacha, savatsko saka. Bittasi mana shu o'rtacha ekan, qolgani yaxshi ekan. Qancha yurdi? 227 000. Bir qo'l o'zlar. Bir qo'l o'zlar 1000 ga. Dehqonlarda o'zidan, do'stlar. Putlari bor ekan, ishlab turibdi. Shumga o'lgan ekan ishlar. Shumga o'lgan. Xo'p, apshkalarimiz, yaxshi podyumlarimiz, spoko upravleniya. Yo'q, kovri tashlangan. Sizning
Xo'p, ajoyib chiqol taqilgan ekan barimiz. Avtomat korobka, sistema radno. Ayrovaklarimiz, Asia tablo, kapot. Bagaj. Kraskasini qanaqa deysiz? Bitta ish kapotda baholasa ekan. Bir qator ustiga tekshirib olamiz. Xo'p, savatchalarimiz yaxshi. Parolarimiz joyida. Xo'p, zadnyet kamerasi bor ekan do'stlar. Davrasiz qilib berasizlar menga? Davrasiz qilib berasizlar? Afarmlanga, xo'p, 100 tal temir metalimiz zapaskasi o'rnidan. Zapaskani ham yechmabsan o'rnidan, aka. Shunday esa qolib ketgan ekan. O'tkazib olish sharti bilan. Xo'p, orqa shkalarimiz, yaxshi podyomlarimiz, pardalar deb o'yishibdi. Mana. Holati. Yaxshi, avtomat korobkasidan qidirganlariga. Motor haydovi qanaqa, aka? O'zi meni yurgan mashina, aka. Motor ochilmagan hali, kiyilmagan. Shunaqa. Xo'p, Bruce 8 motorimiz, gidravlik abiz, dekor akkumulyatorimiz, kondisioner, reduktor. Joyida. Xo'p, puli nechta pul buni, aka? Uzr. 7.5, 2009. 2009. O'zingiz mashinangiz. Kami bor. Kelishamiz. Bo'lavera. Bir bartir martir ham qilaverasin deb o'ylagan. Faqat pulga ish bitadi. Telefon raqamingiz? 94-li 306 54-70. Aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aziz do'stlar, yana Lacetti'lar qatorida yana bitta Lacetti avtomobilimiz 2010-yil, politsiyasi 2 maga 1. Qancha yurdi 2010? 251 ming. Xo'p. 15-li balonimiz zavodskoy saka qo'yilgan, paroglari yaxshi ekan. 251 ming yuribdi, kraskasi toza dedingiz-a? Toza, behajolat. Oh, yomon ekan. Xo'p, avtomobillarimiz, yaxshi podyomlarimiz, Spako pravleniye, Lenovo kovrik. Sizga chiroyli chiqol taqilgan ekan barimiz, mexanika avtomat sistema, radio rullarimiz do'stlar, Subaru airbagi bor. Xo'p do'stlar, antiralari bor ekan. Ketadimi antiralari ham o'zi bilan? Yo'q, uni olib boraman. Oldindan gapirganingiz. Savatchoylarimiz yaxshi, parolarimiz joyida. Zavodskoy stop, Lacetti brend, Chevrolet. 100 tal temir metani o'rnida. Zapaskasi yangi, yaxshi holatda zavodskoy shunga. Balon kulish damkrati turibdi. Kraskasi tozaligi qiziqda buni 2010-da. Xo'p. Orqa shkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz jaluzi pardelingan. Sizning shkola yaxshi ekan. Delolim ko'prik. Hammasi sotib qo'yib bo'lishibdi. Men qizim o'zi nomida ekan. Yo'q-a? Egasini o'zida. Hozir bo'ladi. Hozir bo'ladi. 1 soat ichida bo'ladi. 1 soat ichida bo'ladi. Xo'p, qani? Motor haydovi qalay ekan, meni keldingiz. Tanig'mi? Tanig'i dehqonchilik bu aka. 1.8 motorimiz, gidravlik abis, yaxshi akkumulyator, kondisioner, reduktorimiz. Yaxshi. Akkumulyator ham yangi bu. Akkumulyator ham yangi. Zupchatirlargacha yangi qo'yib qo'yganman yaqinda. Radarni olib qolasiz. Radarni olib qolaman, bitta radarni olib qolaman. Qolgan ham olib qolaman, sherik. Odam qolish kerakmi? Qolish kerak. Ravasi bo'lsa qolaversin. Pulini ichib. Pulni 7200 ozgina o'tib beramiz. Kami bor, yo'lda ham beramiz. Yo'lda ham beramiz. Bankni ishlab turadimi? Men bankman tushunmayman aka men. Naqd pulga sotaman. Dehqonchilik o'zim nomimda mashina. Xo'p, telefon raqamingiz? 94-li 307 3058. Bozoringiz bersan, katta rahmat. Sog' bo'ling. Aziz do'stlar, ko'ringlarchi, 2018'da ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz 144 ming yuribdi, rangi oppoq zavodskoy. Cobalt 4-chi pozitsiyani diskasi qo'yilgan ekan, yumshoq balon bilan. Kraskasi toza aka, behajolat. Petnor etovkasi ham yo'q. Qarshi orqada ozgina. Qatida? Nari grilldami? Qatida bor. Nari. Ha, tomondan. Ha, mana mana bu kichkina. Bunday chiqarilardi. Ha, mana metr etovka bo'lgan ekan. 18 ekan, 144 ming yuribdi. Aylanyapti, boshlab iloji yo'q. Xo'p, orqa shkalarimiz yaxshi, podyomlari. Sizga yangi chiqqan taqib qo'yibdi, do'stlar. Mana sana holat. Kapotni ham ochaymi? Kapotni ochib bering, kapotni ochib bering. Bagaj bilan ochib qo'ysiz. Mana
dostlar 2018 İtalyan seri doktorları bilan ekan dostlar 500 dolarligina. Xo'p, bu 5 motorimiz gidravlik ABS yaxshi akkumulyator İtalyan seri doktor 400 dolarlik kondisioner. Xo'p, hamma tanigan aka. Boshida bir qo'l miqdor xolasan aka. Bagajni bosingchi bitta ko'rib qo'yinglar bagajni, bagaj zapaskani holatini. Rahmat aka, sağ olun. Xo'p do'stlar, 90 tal temir metani. Mana zapaskasi yangi turibdi ekan. Zapaskasi ham yangi ekan, nega tushmayapti? Tanaqa ekan. Davrasi berasizmi 922 ga? Pulini hech bilaga 18144000 yuribdi. 9.5 kami bor. Yo'lda ham berasiz, xudo xolos, kelishtiring. Qanchani ko'rdi aka so'ramasan. Hali siz ham telefon olib boshingiz og'ritishmasin, hali aniq gap bo'lsin deymanda. Telefon qilishasiz. Kelishasiz. Telefon raqamingiz 99li. Aha. 027 37.03. Bozoringizga sayg'a qatta. Do'stlar, Cobalt qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, Namangan chust mashina bozoridan Cobaltimiz maloshiy svet 150.000 yuribdi, 2013. To'rala balon holati o'rtacha ekan. Kraskasi qanaqa? Mash kapotda xolos. Hozir kapotda chuda, xanotda chuda ham bor. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, tashida xolos. Xo'p, abshkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz va ko'proqlangan. Yo'lmi yo'q, ko'prik tashlanmagan remellarimiz ham. Osiltirib qo'yishni o'rab qo'yish kerak. Sizdan chiqdi. Yo'q, bari yo'q. Mexanika va sistema. Aeropak 2-chi fazasi ekan, 2013. Do'stlar, 2013'te bilaman deganlar ekan. Bagajni bosib berasiz aka. Savachoylari joyida. Qarovlari. Stoplari mana. Shuni so'ragan narsalarimizga. Knopka qo'yib qo'yish kerak ekan. Xo'p, 90 tal temir metani. Zapaskasi o'rnida holati yaxshi. Davrasi berasizmi unga? Davrasiz. Davrasiz berilar. Mana do'stlar, mana shu svet. Xo'p, 1.5 motorimiz gidravlik ABS, yaxshi akkumulyator, kondisioner, reduktor. Hamma narsa sotib qilingan, tayyor ekan, minish kerak ekan, xolos. Aka, pulini nechta bo'ladi? 6800. 6800 kami bor. Ozgina kami. Xudo xolos, kelishtirib berasiz. Yaxshi odam bo'lsa, davringiz qilib berasiz. Beramiz. Bank yuborsa bo'ladimi? Faqat naqdga. Bartaram bo'lmaydi. Yo'q. Dehqonchilik kelasizmi? Damasi kelishaverasiz. Telefon raqamingiz 99lik. 889. 1279. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Jandira qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, Namangan chust mashina bozoridan Jandira avtomobilimiz rangi oppoq. Xo'p, zavodskoy baloni qattiq, zavodskoy saka qo'yilgan, Ravon brend. 2015 qancha yurdi? Qancha yurdi? 166 ta o'ziniki, halol, qaytarilmagan. 166 ta halol o'ziniki. Ha, xo'p, abshkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz makroforalarga, ha. Delonim yo'q, ko'pri tashlangan. Sizdan chiqdi. Baramiz mexanik, avi sistema 2015-lardan, xo'p. Polnak fabrint ekan, do'stlar. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza bo'ldi. Toza bexajolat. Bitta diskasini anaqasini rezinali almashtirish kerak ekan, to'ralasini. Qattiqida turib degan, xo'p, zapaskasi yangi, 100 tal temir metal. Kiabida 50 dollarlik amortizatorlar. Ha, 700 dollarligini ham ko'rdik aka. Endi aytib qo'yapman-ku, bu balonga uni ta'siri yo'q, yuraveradi. Ya, aka, va bu qattiqda o'rasinga. Bilasan, menga yumshoq tuyuladi. Xo'p, abshkalarimiz, siz sotib olamiz. Haydab yuribdi-ku, baloni yangi. Vali. Tekshirib o'rayapti. Xo'p, kraskasi toza bexijolat, 160 ta yurgan. Hadavoy motori taniq. Drubish motorimiz gidravlik ABS, Atlant akkumulyator, kondisioner, 3-chi pakli reduktor.
Hami otana. Bunu siz variantga veraman deyapsa, noldan. Boshiga noldan dedingiz-a. Pul necha? Netlaringiz bir naqd sanaydigani chiqmadi. Pul necha? 9 so'rayapti. 2015 160 ming yurgan. 9 so'rayapsiz. Naqd pul qancha bitadi? Bitadi telefon qilaversin-chi. Kelishasiz. Bank berasizmi? Bank yo'q. Faqat naqdga. Faqat shatrga o'ynaysiz. Telefon raqamingiz? 90. 90lik. Yaxshi, 4 ta 1. 073. 073 aga zinsiz, yaxshi.